Orjon aka. Abetchi 200 so'm pul qolibdi aka, yetarmikan? Yetish tugul 50 so'm oshib ham qoladi. Shunda yaxshi joy bor. Yuring ketmayapti. Bu o'ngalamayapti 150 so'mga. Hozir ko'rasiz. Ketdik. Do'stlar, sizlarga bu taomni ko'rsatyapmiz mana. O'ta ko'p. Bu yarmidan ko'pi u tomonda, chunki stolimizga sig'madi. Buni ko'rsatishimizda maqsad nima? Bu o'zgacha joy. Bu yerda nima taom yeyishingizdan qat'iy nazar, sho'rva so'rasangiz, albatta sho'rvasi bor. Va undan tashqari 1000 so'mlikdan oshiq narsa zakaz qilsangiz, dastavkasi ham bor. Orjon aka, ashunda somsa bilan somsa yesam, sho'rva qo'shib beradi. Albatta. Osh yesam ham qo'shib beradi. Albatta. Lama yesam, taom yeyishingizdan sho'rva yesamchi. Sho'rva istesam, sho'rva so'rasangiz qo'shib beradi. Undan tashqari, Orjon aka aytib o'tgan, bu tarafda ikkita kabinasi bor va taksi uyushtiraman desa, ular uchun bir 10 kishidan oshiq odam botadi, 15 kishi. Bemalol botadi. Ayollar ayniqsa sizlarga tegishli kassa uyushtiraman desalar, kesinglar, sizlarga yana yaxshi yangilik, choylari bekar. Choylar bekar. Bundan tashqari biz ko'rsatgan suvlardan bekar shulardan bittasini olib ichishingiz mumkin. Ko'pchilik bo'lsalar, mo'jni ikkita o'palar. Lekin sizlar albatta kelinglar, bu yerda yana yaxshi tomoni sokin va tinch. Maza qilib o'tkazasizlar. Shartini aytib o'tib qo'yaylik aka. 6 kishidan usta odam kelsa, ana shu hozir ko'rsatgan napitkalarimizni xohlagan birini tanlab, hammasi emas, bittasini tanlab oladi. Bitta bir litr. Xohlagan 12 ta suvimiz bor, xohlagan birini tanlab ichadi. Besplatni ichib ketishi mumkin. Bu faqatgina kimlar uchun aytib qo'ying aka? Bu faqat sizlar kelib mana shu yerda podpiska qilib, like bosib kelgan bo'lsangiz, sizlar uchun shunaqa bo'ladi. Albatta like bosib podpiska qilishingiz mumkin. Videoda ko'rsatishingiz kerak. Shartim Videodan ko'rib kel desanglar, juda ham oson. Kelib yana ochib ketishlar mumkin. Qani boshlaylik aka, bismillah. Bitta Xonalarni tanishtiramiz. Do'stlar, mana ikkita kabinasi bor. Bundan tashqari mana endi 15 kishilik bitta alohida zali bor va bu yerda mana katta hol bor. Kelarasizlar do'stlar, endi biz lokatsiyani tanishtiramiz. Aka, bu joyimiz oldindan ishlab kelgan. Oldindan ishlab kelgan. Hozirgi holat shuki, bu hammasi yangi. Boshqa insonlar. Sizlar kelib, bir taomni yeb ko'rsanglar, keyin bilasizlar. Manzilda aytadigan bo'lsak, bu tomonimiz mana sentrdan kelganda Mango yonboshda mana Sarvarxon magazini, shuni yonboshdalar, shu do'konimiz. Bozorqo'rg'on shahrimizni o'zida bo'lib qoladi. Bozorqo'rg'on shahrimiz o'zida aka. Bu tashni yaxshi joyda kelib choy ichib ketishlarni tavsiya qilamiz. Yana do'stlar, reklama ishlari bo'yicha tepada nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqib bog'lansangiz bo'ladi. Do'stlar, ketdik.